Bu rosa qiynadi bugun mani, rosa qiynadi bugun bu mani, rosa qiynadi, rosa qiynadi bugun mani bu. Oy, oy, shu ichimga kirib uxladi, maykam ichida uxladi bu mani, maykam ichida. Massa qilib yotibdi bu. Mana ko'zlari tuzalib qoldi ancha, ko'z tegmasin. Ana ko'zlari yaxshi ochilib qoldi, katta-katta bo'lib artganimizga. Ko'zlarini artib, dorilarini surdik buni. Mana yotibdi bu. Bu shirin qiz bu. Shirin bu, shirin bu. Bilmaymiz o'g'il bolami, qiz bolami, lekin shirin. Ana buni qorinchasi bor, buni qorinchasi bor. Ana. Ana erkatoy bu. Erkatoy bu. Erkatoy bu. Ko'zi katta-katta ekan, mana tuzalgandan keyin bilindi, ana ko'zlari dumaloq-dumaloq, munchoqqa o'xshar ekan.